Uchinchi bo'lim milisa xodimi. Sen palonchi 5000 dollar o'tkazib berasan. Jizzax yog' kombinati. Sen 7000 dollar tashla. Shunaqa tashlab kelib kelib Alijon, sen 10 ming dollar o'tkazib bergin degan. Shunda Alijon shu katta bir yig'inda: "Hokim buva, men o'tkaza olmayman, chunki bu mablag' meni mablag'im emas, meni pullarim emas, ishlarim puli." 2 kun, 3 kun o'tgach, shu yig'ilishdan keyin Alijonni hibsga olinganini eshitdim. Shunda bir oyog'imni tirnog'ini sug'urishdan boshlashdi.